O'zbekistonda yashaymiz. Bayrog'imiz bor. Hamma narsamiz bor. Bitta joyda yashaymiz. Ozgina bir-birimizga mehrli. Biz g'irromchi odam emasmiz. Biz o'zbekmiz-ku hammamiz. Musulmonmiz. Ne? Suriyada ham o'qiydi, darsini qiladi. Bularga ham unaqa behurmatsizlik qilish kerak emas. Hozir shu narsa bo'ldi. Keyin mana Mamutdan yana bitta bayat yutqizib, yana chiqib ketyapti. Bu yaxshi emas o'zi. Bu musobaqa silu uchun qilinyapti. Hurmat qilinglar referini. Mamutda oyog'ida turibdi. Charchayapti, yemayapti, ichmayapti. Sizlarga vaqt ajratib kelgan, mana shuni pul olmaydi. Biz uchun kelgan hammasi. Unaqa ish qilmanglar. Mana hozir ozgina his tuyg'otmi, nima deydi, o'shanga emotsiyaga berilib ozgina qizishib ketdilar. Samandar bilan urushgan bayatsimizni ko'ringlar, что biz g'irromchi emasmiz, unaqa narsa hech kim kerak emas. Biz o'zi Vez O'zbekiston bitta komandamiz, hammamiz. Ko'ringlar, keyin baho beringlar. Hisoblovdim, kamerada ko'ryapman. Uzr so'rayman hammalaringdan. Biz hammamiz O'zbekistonda bayatchilarimiz. Bundan bag'iga urushamiz, Xudo xolasa. Anadiz bola ham tayyorgarlik ko'rib yaxshi. Xudo xolasa revanch olib beradi mana Murodjon, Xudo xolasa. Rahmat hammalaringga. Uzr, yana bir bundan oldinga chiqib ketgan bayat o'sha ham qani komandasi bilan birga seri ekipirovkada Volklar Bora, Bora Nabiyev, Ozodbek buni Ozodbek, Nabiyev ani musobaqamizni davom ettiramiz. Bu o'sha Ozodbek, Nabiyev o'sha seri kiyimligini bundan oldingi musobaqada ham shunaqa qiluvdi. Ofitsialni bir yilga komandasini yechamiz.